Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. 3-darsda kelgan mashqlarni ko'rib chiqamiz. Tamarin, mashqlar. Birinchi mashq kitobning 15-sahifasiga to'g'ri keladi. Iqro vaktub ma'a dabti awakhiril kalimat. Iqro o'qi va uktub yoz ma'a bilan birga dabt oxiriga i'rob qo'ymoq, harakat qo'ymoq, ma'a dabt harakat qo'yib. Awakhir oxirlar. Al-kalimat kalimalar, so'zlar. Iqro vaktub ma'a dabti awakhiril kalimat. So'zlarni oxiriga harakat qo'yishlik bilan birga o'qi va yoz. Soddalashtirsak, kalimani oxirlariga harakat qo'yib o'qing va yozing. Masalan, birinchi misol masjidun nakra holda tanvinlik. Al-masjidu ma'rifa holda tanvinsiz. Sababi al yoki alif lam kirsa oxirida tanvin tushadi. Qolganini mustaqil bajarasiz. Ikkinchi mashq. Iqro vaktub. O'qi va yoz. Ya'ni bu mashqda kelgan gaplarni o'qib, o'zbek tiliga tarjima qilasiz. Masalan, birinchi misol al-maktabu maksurun. Stol, ya'ni yozuv taxtasi siniq. Al-mudarrisu jadidun. Mudarris o'qituvchi yangi. Qolgan misollarni o'zingiz mustaqil bajarasiz. Uchinchi mashq. U ham 15-betga to'g'ri keladi. املأ فراغ فيما يلي بوضع الكلمة المناسبة من الكلمات الآتية. املأ to'ldir degani. Al-firog'a bo'sh joy. Firog'adagi fatha ni bildiradi. Fima yali ikkalasi birgalikda quyidagi degani. Bi bilan orqalik al-wad' qo'yish. Biwad' ikkalasi birgalikda qo'yib. Al-kalimat so'z. Al-munasibati munosib, mos. Min dan kalimati so'zlar taliya kelasi pastdagi quyidagi degan. Imla firog'a fima yali biwad'il kalimatil munasibati minal kalimatil atiya. Pastdagi so'zlardan munosib so'zni qo'yib, quyidagi bo'sh joylarni to'ldir. Ya'ni pastda kelgan ushbu 6 ta so'zlardan munosibini qo'yib, bo'sh joylarni to'ldirib gap tuzasiz. Masalan, birinchi misol al-hajaru tosh. Tosh nima bo'lishi mumkin? Jamilun chiroylikmi, kirmi, ochiqmi, issiqmi, og'irmi, yengilmi? Bu yerda eng munosibi faqilun. Al-hajaru faqilun. Tosh og'ir. Al-babu eshik nima bo'lishi mumkin? Endi faqildan tashqari qolganini qaraymiz. Chiroylimi, kirmi, ochiqmi, issiqmi, yengilmi? Munosibini qo'yib keyingi misollarni o'zingiz mustaqil bajarasiz. 4-mashq kitobning 16-sahifasiga 16-betiga to'g'ri keladi. Imla firog'a fima yali biwad'i kalimatin munasibatin. Imla to'ldir degani al-firog'a bo'sh joy. Firog'adagi fatha n yoki ga qo'shimchasi fima yali ikkalasi birgalikda quyidagi bi bilan orqalik degani wad' qo'yish. Biwad' qo'yib kalimat so'z, munasibati munosib mos so'z. Imla firog'a fima yali biwad'i kalimatin munasibati. Quyidagi bo'sh joylarga munosib so'zni qo'yib to'ldiring. Ya'ni quyida kelgan bo'sh joylarga o'zingiz munosib so'zni keltirib gap tuzasiz. Masalan, birinchi so'z nazifun toza degan. Al-qamisu nazifun ko'ylak toza. Tanbih e'tibor berishi lozim bo'lgan narsa gap kim haqida yoki nima haqida borsa u ma'rifa bo'lishligi lozimdir. Ya'ni muayyan bo'ladi, nakira bo'lmaydi. Shuning uchun ham aliflomlik qilib keltirasiz. Ya'ni bu yerda bu misolda gap ko'ylak haqida bo'lyapti. Ko'ylak toza deb. Keyingi misollarda siz keltirgan so'zlar ham ma'rifa shaklida bo'lishi lozim. Ikkinchi misol maksurun siniq. Nima siniq bo'lishi mumkin? Kursi siniq bo'lishi mumkin, qalam siniq bo'lishi mumkin, yotoq siniq bo'lishi mumkin yoki stol, ya'ni yozuv taxtasi siniq bo'lishi mumkin. Siz o'zingiz munosib ko'rgan so'zni bu yerga qo'yib, ma'rifa shaklida keltirib mustaqil yozasiz. Keyingi misollarni ham shunday. Keyingi darsda ko'rishguncha assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.